Kamila ham bitta kichik armiya. Xizmatida ertak oddiy askari. Bosh qo'mondon xotin bo'lsa bolalar. Uni yerga qarshi turgan lashkari. Oila ham bitta kichik armiya. Ertak tibbiy tekshiruvdan o'tolsa. Yo'qsa juda yomon bo'lar qo'mondon. Yarim tunda trivoga ko'tarsa. Oila ham bitta kichik armiya. Har kun tongda ertalabki zaryadga. Qo'mondona agar adgul bermasa. Har payshanba erkak turar naryadga. Oila ham bitta kichik armiya. Ba'zan unda yangrab turar jang sasi. Nogoh xotin qarshi hujum boshlasa. Chekinishga majbur yerning tankasi. Oila ham bitta kichik armiya. Bordir maxfiy kod, maxfiy zonasi. Unga do'stib ruxsat bo'lgan zot faqat. Bu general qo'mondonning onasi. Oila ham bitta kichik armiya. Har bir o'tgan kunni sanab yotasan. Xotin marshal bo'lganda ham qayg'urma. Oddiy askar bo'lsang ham sen otasan.